Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz muxlislar. Mana bu yerda bir g'arib oila bor-da. Bular nihoyatda nochor. Bular inshaalloh mana shu kelin yordamlardan bular tarqat berjar. Hozir bo'lmoqchi bo'lgan odamimizda yer narsasi yo'qda. O'zi bir savolni mana shu odam. Mana aziz do'stlar, aziz muxlislar. Uyning nomasi. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz, yaxshimisiz? Ha, yaxshi edi, ko'rsingiz, takrorlaymiz. Xo, mana shu yerda g'arib oila kana sizga mana shu yordam olib keldik. G'arib oila deb nima aytdilar? Avvalam sizga yordam berdik. Naqili o'zi yetdingiz. O'zi yetam bo'lar ekan, yana shu bilan endi qani ish gujim yo'q ana. Ammo atalni pulim qochib. 10 nafar. Qancha nafar? 10 nafar. 10 ta odam ekan yer mana. Naqil o'zi yetlangiz shu bilan. Bolalari o'zi yetlar mana. Mana shuni bir g'arib oila aytib berdi bizlarga topshirdi. Shuni siz qabul etib oldingizmi zakatu ehsondan? Ha. Ha, shularga bir duo bersangiz. Alloh yordamida. Bo'lgan davosa ibrat odamlar nimasi zakati xayr ehson qabul bo'lsin. Mana shuni sizlarga taslim etdik. Ha, Abdulla, mushkulatingiz nima boshqa? Bismillahir rahmanir rahim. O'g'lim, mushkulatim mening mana shu yerimim yo'q. Ikki sanjiq devorda uylik poyli o'ng'sog'din devorlar ko'nilkidan bir joy etmoqchiyin. O'rdan berdan shunday yanaq bu ko'maga deganlar, bu yordam berta. Ketdi o'g'lim, mana qariylik o'qiya. Ova. Ondan nima sizga kamay bo'lani yo'q, boshqa bir emmet avlodlarim yosh. Mayda jo'q. 10 nafar familiyada. 10 ta odam bor ekan, 10 ta odam. Ova. Nihoyatda qiyin deydi. Topgan bir o'zingizdan. Ova, topgan bir o'zim. Mushkulat ko'p ekan. Mushkulatim ko'p. Joy amonat menga. Joy amonat. Ijrada o'tiran, ya'ni o'tir ekan, o'zi amonat joyida ekan, ijra berin yo'q endi maqsad amonat joyida o'tir ekan. Alloh. Yerman, icharman nimasi ko'p ekan. Bo'lsa inshaalloh do'stlar nima bo'lsa eshitib ko'rarlar. Inshaalloh. Bo'lsa shu ibrolar haqida bir duo etsangiz, Alloh taolo zakot ehsonini qabul qilsin. Amin. Alloh xolos.